Assalomu alaykum barcha-barchaga. Fedom Shpoy kanalining shadi obunachilari, sog' salomatmisizlar? Xush kelibsizlar yana bir bor kanalimga. Albatta kanalimni mehmon bo'lsangiz, mana shu kanalni qo'llab-qo'llab turish uchun podpisasi va like bosasizlar degan umiddaman. Inshaalloh qo'llab-qo'llab turish sizlardan. Albatta videoroliklarni yangi-yangisidan olib, sizlarga taqdim etish esa bizlardan bo'ladi. Bu kim bo'ldi? Masra xolaga o'xshab ketadilar ekan shu. Eslaringizda bo'lsa, Qizilida bir Masra xola degan o'ylarni chiqargandik. O'zi ham bir qo'yay. Xola, mumkinmi? Bir minut. Masra xola, sizmisiz? O'g'lanchilar? Shular ekan. Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Siz yaxshimi? Sog' salomat. O'zingiz yaxshimi? Qandaysiz? Nima qilib yuribsiz? Xolajon, qarang, tanib qoldim-a sizni. Rahmat siz sanga. Keyma, nevaracham mazasimga qoldi. Shu doktorga aka bordim, hech iloji yo'q. Mazasi yana bo'lmayapti. Mazasi bo'lmayapti tag'in. Sizni uchirtganimga rahmat. Sizni men nima qilib nimadan keta qoldim. Yo'lda nima qilib birinta nima bilan gaplashdim. Siz qayerda bo'lib turdingiz baqa? Men baqa hayo bilan bo'lib qani birinta nima bilan gaplashish shu nevaramga yordam beramikan gitta deb kelib qoldim. Yana mazasi bo'lmadi. Tag'in mazasi bo'lmadi, balani ko'ndiro oldi, mazasi yo'q. Yuragi ko'p chiqyapti. Baqir-baqir. Xudoga. Xudolar hammasi yaxshi bo'ladi inshaalloh. Diqqat bo'ling, yaxshi ham sizni uchratib qoldim. Qarang, tanim qoldim. Hurmatli obunachilar, xabarlaringiz bor, mana shu masalxonamizni chiqargandik. Albatta qo'llaringizcha sizlar bilan birgalikda yordam berishga va albatta duolarni olishga harakat qilgandik. Lekin mana bugun ham men o'zim shuning bir videorolik qilaman deb turgan vaqtimda o'tib ketib qolyaptilar ekan. Uchratib qoldim, sizlar bilan birgalikda tanib qoldik. Kelinglar shu xolamizga mana xudo xohlasa yana bir qo'llab-qo'llab turaylik. Mana shu nevarachalar inshaalloh sog'ayib ketsin, inshaalloh ko'rmaganday bo'lib ketsin deb Allohdan so'rab qolamiz va albatta sizlarni qo'llab-qo'llab turishlaringizga albatta minnatdorman. Sizlar qo'llab-qo'llab turishlaringizni Allohdan so'rab qo'yaman bo'lardim. Mana shu xolajonim mana bir o'zlari o'zi xayol bilan qayerga borayotganlarini ham bilmayotganlar ekan, lekin ishlar ba'zan bo'ladi. Boquvchisi bo'lmagandan keyin ayol kishiga qiyinda. O'sha uchun ursimdan bo'ladimi, o'zimdan bo'ladimi, qanchadan bo'lishidan qat'iy nazar ehson qilasizlar degan umiddaman. Albatta ehson qilish uchun o'zlarini nomeri kartalarini ekraningizga qo'yaman. Albatta mana shu o'zlarini kartalariga qo'llaringizdan kelguncha inshaalloh qo'llab-qo'llab turasizlar degan umiddaman. Xolajon, endi bitta duo qilasiz. Har doim sizni uchratganda duoingizni olardim. Bir endi duo qiling, o'sha musofirlarni, farzand talablarni, bemorlarni, hammamiz haqimizga bir duo qilingda. Safardaylardan sog' bo'lsin, bemorlarga ham dardiga shifo bersin, nevaracham ham yaxshi bo'lsin, loy sizni ham umringizni uzoq sizni yo'qlaganiga xudo nimalar bergan, loy sizga ham o'g'illarni nimalarni bersin, boshlaringiz og'rimasin, sog' bo'lsin. Rahmat sizlarga ham, shu nevaracham sog' bo'lsa bo'ldi. Allohu akbar, xudo xohlasa diqqat bo'lmay qolajon, hammasi yaxshi bo'ladi inshaalloh.